Hun ve hun ve aras kim kil bana tulvanım en ana. To'g'ri, bu talaba matematika, fizikadan unchalik bilimdon bo'lmasligi mumkin, lekin o'zidagi iqtidor va iste'dod, malakali, tajribali ustozlar oldida ifodasini topdi. Amaliy imtihonlarni kuzata turib, davlatimiz rahbari tomonidan ilgari surilgan 5 ta tashabbusning aynan birinchisi ushbu jarayonga tegishli ekanligini ham angladik. Har bir auditoriyadagi abituriyentda o'ziga xos iqtidor, noyob iste'dod bor. Uni yuzaga chiqarish va kelgusida undan-da samara beradigan holatda yo'naltirish kifoya xolos. Uyga Yunus Rajabiy musiqasi ham tomonidan eshitamiz. Bo'yicha u yerda nazariy fanlardan bilim og'zimizdagi tilimiz, labimiz, qo'lmas ichki nimalar hammasi birgalikda ishlansa, chiroyli ovoz o'sha tinglovchiga yetkazib beriladi. Shu ustida siz ozgina ishlashingiz kerak, ozgina. Lekin o'shaligi ijroni, ashulani to'liq materialini siz tushunib, bilib ijro qilyapsiz. Usullarni sezyapsiz, musiqani sezyapsiz. Faqatgina siz ko'proq yana eshitishingiz kerak bo'ladi. Ustozlarning tavsiyalarini, ustozlar ijro qilgan asarlarni ko'proq eshitishingiz kerak. Meni ham necha yilga orzuim bo'lgan shu san'atda o'qishlik, shu oliy ma'lumotli bo'lishlik, imtihonlar juda ham bir adolatli bo'lib o'tyapti. Mana xudo xolisi mana xudoim nasib qo'shilib o'qishga kirib qolgan bo'lsak, kamchiliklarimizni keyin bartaraf qilamiz. Joriy yilning 25-iyul kuni Andijon davlat universitetida 2019-2020 o'quv yili uchun alohida iqtidor talab etiladigan ta'lim yo'nalishlari: jismoniy madaniyat, xotin-qizlar sporti, tasviriy san'at va muhandislik grafikasi, musiqiy ta'lim, vokal san'ati, cholg'u ijrochiligi yo'nalishlariga kasbiy, ijobiy bo'yicha imtihonlar boshlandi. Bugungi kunda iqtidorli yoshlar va o'quvchilarni o'zlarini bilim va salohiyatlarini, o'zidagi bor talantini va kuchin imkoniyatlarini ko'rsatib berish natijasida test sinovlari bekor qilinib, faqat ijodiy imtihonlar bilan o'qishga qabul qilinmoqda. Biz bundan juda ham xursandmiz. Rang tasvir, dastgohi yo'nalishiga va amaliy san'at, badiiy kulolchilik yo'nalishlariga ijodiy imtihonlar ham shu kunlarda boshlanishi ko'zda tutilgan. Imtihonlarni o'tkazishga Oliy va O'rta maxsus ta'lim vazirligidan biriktirilgan mas'ul xodimlar, vazirlik qoshidagi madaniyat va ma'rifat markazi, universitet rahbariyati bilan birgalikda imtihon topshiruvchi abituriyentlar
abituriyentlar va ularning ota-onalari bilan suhbatlashib, barcha yaratilgan sharoitlar, imtihon o'tkazish tartibi bilan yana bir bor tanishtirib, imtihonlarning adolatli va haqqoniy o'tishini ta'minlash uchun barcha choralar ko'rilganligini tushuntirib o'tdilar. Ijodiy imtihonlar o'tkazish uchun barcha imkoniyatlar yaratilgan. Salqin xonalar, salqin ichimliklar, barcha jarayon video nazorat asosida o'tkaziladi. Ota-onalar tashqaridan turib o'zlarining farzandlarining imtihon topshirish jarayonlarini to'g'ridan-to'g'ri kuzatish imkoniyatlariga ega. Abituriyentlarimiz asosan hujjat topshirgan abituriyentlar musiqa san'at maktablarida, san'at kollejlarida tahsil olib, yaxshi tayyorgarliklarga ega. Ularning hammasiga omad tilaymiz. Andijon davlat universiteti tomonidan ijodiy va amaliy imtihonlarni tashkil etish va o'tkazish bilan bog'liq jarayonlar bo'yicha abituriyentlar hamda ularning ota-onalariga yetarli shart-sharoitlar yaratildi. Abituriyentlarning ijodiy imtihonlarini topshirishlari uchun zaruriy ish qurollari bilan to'liq ta'minlandi. O'tgan yil topshirdim. Kichik ball yetmadi bu yilgina ham qattiq tayyorlanib, xohlasa bu yil grantga harakat, xohlasa bunday berilgan imkoniyatlardan biz yoshlar unumli foydalanishimiz kerak. Bu iqtidorimizdan kelib chiqib, yuqori marralarga, yuqori cho'qqilarga, bundan-da balantroq o'qishlarga, o'sha kirib olishimiz yoshlarga omad. Farzandini qo'llab-quvvatlash uchun kelgan ota-onalar uchun kutish joylari tashkil etilib, ijodiy imtihon jarayonlarini ochiq va shaffof o'tishini kuzatib borishlari uchun monitorlar joylashtirildi. Shuningdek, abituriyentlarning sog'lig'ini nazorat qilish maqsadida tibbiy xizmat xodimlari hamda xavfsizlikni saqlash maqsadida ichki ishlar organlari xodimlari safarbar qilingan. 2019-2020 o'quv yiliga Andijon davlat universitetining 120 ta operatorlari tomonidan 49 mingga yaqin abituriyentlarning hujjatlari registratsiya qilindi. Mana shu 49 mingdan 46 mingi Andijon davlat universitetini demak ko'rsatishgan. Alohida e'tiborli tomoni shundaki, 3 mingdan ziyod abituriyent birortasi ham Andijon davlat universitetini ko'rsatmagan. Bu degani 3 mingta odamga shunchalik imkoniyat, shunaqangi sharoitlar yaratilganki, uzoqqa borib o'tirmasdan Andijonda o'zida turib, respublikaning boshqa oliy ta'lim muassasalariga hujjatlarni topshirishga imkoniyat yaratildi. Endi mana shu 46 mingdan 40 mingtasi test sinovlariga kirishadi. 6 mingga yaqin abituriyent esa alohida iqtidor talab etadigan yo'nalishlarga hujjatlarni topshirishgan va mana 25-chi sanadan boshlab iyulda butun respublikada bo'lgani kabi Andijon davlat universitetida ham ijodiy amaliy imtihonlar boshlandi. Andijon davlat universitetida har yilgidek bu yil ham musiqa ta'limi, tasviriy san'at va muhandislik grafikasi hamda jismoniy madaniyat bo'yicha yo'nalishlari bo'yicha abituriyentlar qabul qilindi va bundan tashqari bu yil yangi yo'nalishlar ham yana Andijon davlat universitetiga kvotasi berildi. Ijodiy imtihonlar ko'tarinki ruhda o'tkazilyapti deb bemalol aytishimiz mumkin. Bu yerda har bir talabani, bo'lg'usi talabani butun iqtidorini ro'yobga chiqarish uchun bor imkoniyatlar, bor sharoitlarni hammasini yaratishga harakat qilganmiz. Ota-onalar ham o'zining farzandlarini qay tarzda ijodiy imtihon topshirayotganligini ba'zi bir yo'nalishlarda tashqarida alohida salqin joylarda qilingan joylar, dam olish maskanlari va o'sha yerdagi monitoringlar orqali hozir bemalol kuzatib borishyapti. Lekin ayrim yo'nalishlarda biz hattoki eshiklarni ochib qo'yganmiz. Musiqa ta'limida ota-onalar ham bemalol kirib o'zini farzandini umuman shu abituriyentlarni qanday imtihon kechayotganini o'z ko'zi bilan ko'rib, quloq bilan eshitishyapti. Tasviriy san'atda ham, sport yo'nalishidagi demak turlarda ham ota-onalar kirib bemalol demak kuzatishyapti. Jamoatchilik nazorati ham tashkil etilgan. Bu yerda mahalladan deputatlarimiz va boshqa jamoatchilik a'zolari ham bemalol kirib erkin demak bu jarayonlardan xabardor bo'lishib turibdi. Abituriyentlarning ijodiy ishlarini xolis va haqqoniy baholash uchun boshqa tashkilotlar va oliy ta'lim muassasalarining san'at, madaniyat va sport sohasining taniqli vakillari, yetakchi olimlari jalb etildi. Andijon davlat universitetiga kasbiy imtihon topshiradigan abituriyentlar soni 5731 nafarni tashkil etib, ularning 3277 nafari kunduzgi, 2454 nafari sirtqi ta'lim shaklini tanlagan. Hozirda jarayonlar xolis, shaffof va adolatli tarzda davom etmoqda. Yana shuni ham aytish joizki, yangi o'quv yiliga tayyorgarlik jarayonlari
jarayonida talabalar yotoqxonasida keng ko'lamdagi kapital rekonstruksiya ishlari amalga oshirilmoqda. Ushbu qurilish ishlariga tajribali ustalar jalb etilgan. Yotoqxonaning har bir bo'limlari va qavatlarida xonalarda yangi uslubdagi ta'mirlash ishlari nihoyasiga yetkazilmoqda.